Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolosa stanogimiz, stolstullar uchun mo'ljallangan stanogimiz. Xudo xolosa Farg'ona viloyati Vadil shahriga ketyapti. O'zimizda to'quvchi, dars beradigan amakimizni stanogi tayyor bo'ldi. Bu yerda murabbiylik qilardi, xudo xolosa. Hozir stanogni uyga borib, tushirib, qaytib kelib, xudo xolosa yana qaytadan ishni davom ettiramiz amaki bilan. Faqat to'g'risiga gap oldindan kelishimiz shunaqa edi. Shu stanog olaman, stanogni hisobotini shu ishlagan shaqimda rachatlashtiramiz deyishgan edi. O'shani hisobidan stanogimiz o'sha odatiy stanogimiz 15 million so'mlik stanog bo'ldi. Faqat endi bitta farqi, mana shu yerda 4G profil o'rniga 2.5 profil nasadkasini qo'yib berganmiz. Boshqa o'zgarish yo'q. Hamma yo'g'i bir xil stanoglar, qolgan joylari ramasi, o'sha nasadkalar soni hamma yo'g'i joy-joyda bo'ldi. Faqat o'sha farqi o'shanda bo'lib qolyapti xolos. Amakini o'zining ixtiyoriga ko'ra qilindi u narsa. Zakaz berilsalang, zakazga qarab boshqacha variantdagi stanoglardan qilib beraveramiz. Endi shu stolga oid bo'lgan stanoglarni. Xo'sh. Hozir bitta tayyor bo'lgan stanogimiz bor. Pasti 100% tayyor ham. Uni ertaga xudo xolosa yuklab olib beraman manziliga. Xo'sh, Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Furqat tumaniga bo'ldi stanogimiz. Stanogda kamchiligi yo'q, xudo xolosa hamma yo'q tayyor. Faqat bugungi namgarchilik isparenani hisobiga ust salafonlangan edi. Salafonni ochdik. Xudo xolosa stanog tayyor. 4G profil qo'yilgan. Xuddi o'sha stanogda 4G profil qo'yilgan. Unga 2.5 qo'yilgan, bunda 4G. Zakaz asosida qilinaveradi. Bu yerda tayyor bo'lib turgan stanogimiz xudo xolosa Samarqand viloyati Urgut shahriga bo'lishga, Urgut tumaniga adashmasam, Urgutga bu stanogni olayotgan akalarimiz o'zlari kelib, shu yerda ishtirok etib, o'ziga kerakli ma'lumotlarni o'rganib ketishdi. Faqat endi ozgina ishlari borligini hisobiga xudo xolosa 3-chislarga yetib kelishini aytdi. 3-chislarga xudo xolosa stanoglarni tayyor qilib qo'yamiz. Xo'p, bundan tashqari keyingi stanogimiz xudo xolosa Toshkent viloyatiga ketadigan stanog tayyor bo'lyapti. Toshkentga ham tayyorgarlikni qilib qo'yganmiz. Stanog dramalarini qo'yib, ozgina materialda kamchiligi bor. Materiallar chiqib kelgandan keyin xudo xolosa stanog 100% bitgan holatini, obzorini qo'yamiz. Bizning manzillarimiz Farg'ona viloyat Buvayda tumani, Kamar qishlog'i, mo'ljal arentrimiz 3-chi maktabni ichida. Xo'sh, mebel xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, mebel xizmatlariga bemalol qo'ng'iroq qilsangiz mumkin. Buni ham nomerlarini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Xudo xolosa, bu yerda o'sha yangi stanog zagotovkalari bolalar bo'shligida, masalan, ozgina to'kirinishlarida kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, bolalar bekor turmasligi uchun yangi rama yig'itgan holati. Xo'p, ramalarni endi tushuntirib o'tadigan bo'lsam, masalan, stanogimizda ko'rgan bo'lsalang, bu tomonida asosiy nagruzka bor tomoni bo'ladi. Bu tomon qalinroq materialdan qilish kerak. Shuning uchun konteynerda 15 bozlik, eshik bozlik profillardan foydalanamiz va bu tomon liniyasida ham xuddi shu mana shu juplik ikkita bo'lganligini hisobiga bu tomonga ham qalin qo'yib yuboriladi. Qolganlari 1.7 stenkalik profillar bo'ladi. 15 profil 1.5lik stenkada. Mana hozir sizlarga tushuntirib o'tishim uchun mana bu yoni yupqa materialdan, bu tomoni o'sha konteynerda materialdan qilingan va orqa tomoni ham yupqadan, narigi tomoni qalindan. Endi yupqa deganda yupqaligini hisobi, masalan, konteyner temirimiz 4 mm bo'ladi. Bunisi 1.7 bo'lib qolyapti. Bular faqat yuk ko'tarish vazifasini beradi. Mana shu uglimiz, narigi uglimiz o'sha asosan nagruzka bo'lganligini hisobiga nagruzkaga sal qalinroqdan qo'yganmiz. Xo'p, bemalol bizga qo'ng'iroq qilib, o'zingizga kerak savol so'roqlaringizni berishingiz mumkin. Nasadga kerak bo'ladigan bo'lsa, nasadkalarni ham tayyorlab beraveramiz. Stanog holati bo'lsa, stanog holatida ham. Faqat endi nasadgani butun bosh nasadga xuddi shunaqa yig'ilgan holatda faqat stanogdan yechib berasiz deydigan bo'lsangiz, stanogni qiymatidan taxminan 2 million arzon bo'ladi. Xo'p, sababi xuddi shu holatda yig'ib, kraska sepib, tayyorlab qo'yganligimiz, qaytadan buzayotganligimiz hisobiga shunaqa narsalarda hisob kitob bor. Yana YouTube kanalda bizni kuzatib boringlar. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, bizni qo'llab-quvvatlasa degan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Dilmurod Polonov bo'ldi.